Urinishi. To'p yuqoridan yetkazib berildi. Gol! 1-0 uchrashuvning 8-daqiqasida Rustam Ashurmatov hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Markaziy himoyachi. Unga guruh bahslarida ham bir marotaba omad kulib boqish. Oh. Baribir gol urishdi. Baribir gol urishdi. Aynan mana shu futbolchi, xavfli Nguyin Kuin Xoy o'z so'zini aytdi. Demak, ishlangan taktika, o'ylangan uslub va Vyetnam terma jamoasi navbatdagi uchrashuvda ham shunda to'p yarim yetkazib. Gol! Gol! Sedrik! Ajoyib holat, tarixiy o'yin. Bunaqasi boshqachasi bo'lmaydi. Uchta hujumchini qo'rqmasdan maydonga tushirgan murabbiy bu Ravshan Haydarov bo'lyapti.